Nima uchun o'zimni yurtimda, o'zimni vatanimda meni xor qilishyapti? O'ylan bula. Nima uchun meni o'ylamini onini bula tortib olishmoqchi? O'sha qonunlar, o'sha qonun osti hujjatlar kim uchun qilinyapti? Insonlar uchun qilinyaptimi? Yo, insonlarning g'azabini qo'zg'atish uchun qilinyaptimi? Men Sayuzning odamiman. Sayuz davrida bittagina ariza bilan ish hal bo'lardi. Birata amaldorga o'sha joyni bermoqchimisizlar? Dom qurish uchun. Men onaman, 3 farzandning onasiman. Meni ko'z yoshimni chiqarotgan Xudodan topsin iloyim. Kimga aytaylik dodimizni? Kim eshitadi bizani? Sudlagan ishonib bo'lmaydi, prokurorlarga hech kimga ishonib bo'lmaydi. Hokimiyatga ham ishonib bo'lmaydi. Bizani kim himoya qiladi? Biz yerdan chiqqan ko'zi qorinmi? O O'zbekiston fuqarosimiz axir. Bizani hech kim sudga chaqirgani yo'q. O'zlaringizdan o'zlaringiz sud qilasizlar. Odamlarni kvartirasini to'xtang qani? Hukumatni dastidan, majburiy ijro byurosini dastidan dod. Bizani nima qilaylik oddiy xalq? Nima qilaylik bizani kim himoya qiladi? Ishlab turgan joyimizga to'sqinlik bo'lyapti. Bo'sh turgan joy emas, ishlab turibdi. Davlatga soliqlar to'lab foyda keltiryapti. Shunday bo'lgan darajada ham nima uchun bizani bezovta qilishadi? Kecha yana kelibdi majburiy ijro byurosidan ikkitasi. 19 oktyabrga ijro harakatlari tayinlangan-da, opa. 15.00 da. 19 oktyabr 2023 yilda ijro tayinlangan. O'shangacha agar biron muammo agar yechim bo'lsa buni o'sha uyda biron yechim qilsangiz qiling demoqchiman-da. Bo'lmasa nima qilasiz? Bo'lmasa nima qilasiz? Ijro harakatlari. Qanaqa ijro harakatlari ishlab o'tirgan joyini buzib? İşlab o'tirgan joyini buzib. Bu do'kon mana o'g'limning do'koni. Bu yerda it olmasi to'lqin, umman dahli yo'q. Nimasini buzasizlar? U men uni tanomayman qog'ozni. Shuni qarorni tanolasizmi? Tanomayman qanaqa sudni qarori. Ajrim chiqarib. Ajrim to'lqinni topinglar, to'lqin narsasini buzinglar. Ajrimini o'qib beraman sizga. Menga hech nimani o'qish kerak emas. Xulos bo'ldi jon, o'zi so'zlagan ishonib bo'lmaydi, prokurorlarga ham hech kimga ishonib bo'lmaydi. Shunday. Ana, hokimiyatga ham ishonib bo'lmaydi. Sizlarni yuvaradilar, David qilarlar, davay davay qilib. Lekin bajaruvchida aka, Buxoro shahar Pirdasker ko'chasidagi do'konchani nima sababdan tortmoqchi bular? MIT kelyapti bularni ogohlantirish xatlarini beryapti. Bu darajada endi qiynavormanglar odamlarni. Kimga odamlar dardini borib aytadi? Nimaga aynan bitta joyga bu darajada yopishib qoldilar? Yo joy yog'li bo'lib qoldimi? O'sha birata tadbirkorga yoki birata amaldorga o'sha joyni bermoqchimisizlar? Dom qurish uchun. Buni qana tushunish kerak. Qachongacha bu oila yig'lab, siqtab, qiynalib yugurib yurish kerak bu darajada? Yana bu joyni tortib qo'yib 5ta O'zbekistonga nisbatan norozi kayfiyatdagi odamlarni paydo qilasizlarmi? O'zlari sud o'tkazganlar. Sudga deydi, kelmadingiz-ku. Sudga bizni hech kim chaqirgani yo'q. Chaqiruv qog'ozi kelgani yo'q. O'zlari sud qilib, o'zlari turmush o'rtog'im nomlariga chiqqan qarorni o'zgartirib, chislolarini o'zgartirib, yana o'sha qog'oz bilan kelganlar. Lekin bular sudga mani o'g'lim Umarov Erkinjonni berishdi-ku. Umarov Erkinjonning nomida-ku bu yer. Qanday qilib yana Itolmasov to'lqin nomi bilan bular qog'ozi bilan kelishadi, men tushunmadim. Bu yer umman Itolmasov to'lqinga tegishli emas. O'tgan safar men sizlarga ko'rsatgan edim arizalarini. Yo'q. Yana kelib bizaga ugrajat qilib 19 oktyabrgacha nima qilsangiz qiling. Qo'lingizdan kelganini qiling, bo'lmasa oxirgi nuqtani qo'yamiz deb ketishyapti. Bu nima degan gap? Mana shu eski gap yana. Shunday. Shunday. Ha, studiya ajrimi opa, ana shu. Oxirgi ajrimi sizga mana. Ha, inson qadri
Men böyle rahmat. Men olinga siz mana yozgan joyini olingsiz mana shu kursda. Qonun ishlamaydi katta qonunlarga. Mana berga yozgan o'xa. Hop katta qonun bir shapaloq. A böyle şeyiz ki qarorda o'sha qog'oz qaytadan yozib chiqilsin, o'zgartirib kelibsizlar-da. Ha, endi bu masala bo'yicha Buxoro shahar hokimligi tomonidan o'sha oilani o'sha joydan ko'chirish haqida, buzish haqida sudga bergan. Hozirda o'sha joyni buzib yuborishmoqchi bo'lyapti. Aynan ko'chirishmoqchi bo'lyapti. Lekin o'sha oila qancha yugurdi? O'sha do'konda hujjatini qilib ber deb turib hokimiyatlarga cho'ri yugurildi. Bitta hokim bo'pti degandek qiladi, almashib ketadi, bitta rahbar almashadi, boshqa bo'ladi. Berish ularga. Nimaga aynan prezidentimiz hozirgi paytda bir necha bor ta'kidlab o'tyapti? Norozi kayfiyatdagi odamlarni sog'lomlashtirib turib rahbarlarga topshiriq beryapti. Lekin bu rahbarlar hozirgi paytda o'sha do'konchani 5 kishi faoliyat olib borayotgan do'konchani o'sha oiladan tortib qo'ymoqchi bo'lyapti. Kichkinagina do'konchani. O'sha do'konchani tortib turib yerini birta amaldorga yoki birta biznesmenga sotishmoqchi bo'lyaptimi yoki berishmoqchi bo'lyaptimi? Buni qanaqa tushunish kerak? Bizani kim himoya qiladi? Bize yerden çıkan gözü korun mu? O Özbekistan fukarası mı zahır? Kim bize ne himaye kıladı? Men sayısını odamım an. Lekin sayıs davrıda bir tekine arıza bulan iş hal bölerdi. Lekin ne işte cöyge arıza yozdum. Bormagan cöyüm kolmadı. Prokuratura. Toshkentga prokuraturaga uzatdik. Prezidentga yozdim. Hamma joyga yozdim, yozmagan joyim qolmadi, lekin hech qaysidan javob yo'q. Kim bizani himoya qiladi? Biz nima uchun O'zbekistonimizda yashayapmiz? Agar Amerika fuqarosi bo'lsaydi, любой bir точкада man Amerika fuqarosiman desa agar zirillab o'tirishadi. Nima uchun o'zimni yurtimda, o'zimni vatanimda meni xor qilishyapti? O'ylan bular. Bir parchagina yerni deb shunchalik ham qilishadimi? Odam zot yerdan tuyadimi o'zi yo'qmi? Boradigan joyimiz 2 ga 2 joy bo'lsa. Mana boradigan joyim yo'q. Boshqa ishim ham yo'q. Top olmayman iş. Mana bittagina 3 xonali uyim bor. Majburiy ijrodagilar ishlaydiganlarday mana mashinalarim yo'q. Bittagina ishxonam bor. U ham menga nom berib o'tiribdi. Nima uchun mana o'ylamni nonini bula tortib olishmoqchi. Nima uchun? Gadoyga aylantirishmoqchimi? Kambag'al qayerdan bo'lsin keyin odamlar? Mana bunday qilganlardan keyin odamlar kambag'al bo'lishadi-da. Kadastrga ariza berganman. Sherni kadastr qilish uchun. Lekin kadastrga qaror chiqmayapti. Bize vinovat emas-ku. Shavkat Miromonovich, iltimos. Xalqni azobga qo'ymang. Shu kadastr deganga bir qo'lingizni qo'yib yuboring, iltimos sizdan. Qachongacha biz azob yeyishimiz kerak? Men onaman, 3 farzandning onasiman. Meni ko'z yoshimni chiqarayotgan Xudodan topsin iloyim. Yo shu darajada bu joyga zor qoldilar emislar. Hurmatli Buxoro shahar hokimi, qachongacha odamlar bu darajada norozi bo'lish kerak? Nimaga aynan bitta prezidentga kerak bu narsa? Prezident aytyapti, aynan norozi kayfiyatdagi insonlarni sog'lomlashtir deyapti. Lekin bular sog'lomlashtirishni o'rniga norozi kayfiyatlarni yana ham ko'paytirishmoqchi bo'lyaptimi? Buni qanday tushunish kerak buni? O'sha amaldorlarga aytmoqchiman. Sizlarda vijdonlaring bormi? Shu darajada o'sha odamlarni
5'te adamını işsiz kaldırmakçımızla. Bana yürek kasal kıldı bula. Bu yerde yopuşkan, yer için yopuşkan, bilmiyim an kim. Kaysı uykuru içi, şunçalik, orkası bakuat mı? Şunçalik, her kayırda, yukarıcıyla da adamları borekan mı? Bizanı maklaylik, o di halk, bizanı maklaylik, kayırga boraylik. Kim gaytaylik dodumuzni, kim işledi bizanı? Hurmatli Şavkat Miramanovich Mirziyoyevga bu murojaatim. Aynen hurmatli Şavkat Miramanovich Mirziyoyev, aynen siz obor etirgan islohotlarga bular putur yetkazyapti. Norozi kayfiyatdagi insonlarni ko'paytirishyapti bular. Bir yarım yildan beri bu murojaatni oboramiz biz. Lekin birorta rahbar hozirgacha ijobiy natija qilgan yo'q. Mana shu oilani siqib chiqarib olmoqchi bo'lyapti. Bu mana fikrim sizni oborib turgan islohotlaringizga bular putur yetkazyapti. Aynan bular tortib olmoqchi bo'lib, kim bularga aynan MIB kelyapti hozir? Kim MIBga shu darajada topshiriq beryapti? Bilamiz, sudning qarori bor, uni ijro qilish kerak. Lekin o'sha qonunlar, o'sha qonun osti hujjatlar kim uchun qilinyapti? Insonlar uchun qilinyaptimi? Yo, insonlarning g'azabini qo'zg'atish uchun qilinyaptimi? Qani tushunish kerak bu narsani. Agarda insonlarga foyda kelmaydigan, foyda keltirmaydigan bu konstitutsiya bo'lsin yoki qonun bo'lsin, uni chiqarib olish kerak o'sha qonunlardan. Umuman olib tashlash kerak unaqa qonunlarni. Unaqa konstitutsiyani olib tashlash kerak. Agar insonlarni zarariga ishlaydigan konstitutsiya bo'lsa yoki qonun bo'lsa, qani tushunish kerak? 5ta odam ishsiz qolyapti. 5ta odam ishsiz qoladimi? Hurmatli Shavkat Miramanovich, bitta siz yordam berasiz bularga. Boshqa rahbarlar shunday panja ortida qarashyapti. Hurmatli do'stlar, sizlardan ham bitta iltimos. O'zlaringiz fikrlaringizni kommentariyaga qoldirishlaringizni so'rab qolasiz. O'sha majburiy ijro xodimlari qilayotgan ishi to'g'rimi? O'sha Buxoro shahar hokimligi qilayotgan ishi to'g'rimi? Qachongacha bu odamlar bu darajada tarmoqqa chiqaverish kerak? Norozi kayfiyatda tarmoqqa chiqaverish kerak. Yerni bo'shatib bermayman, men 22 yildan beri ishlayapman bera. Prezidentning qarorlari bu. Kim 15 yildan beri ziyod ishlatibdi shu yerni, o'ziga mulk qilib beringlar deb qarorlari bor. Kerak emasmi sizga? Yo'q, menga kerak emas, men qog'oz tanimayman. Chunki ber aytolmasi to'lqin yo'q bu yerda, ishlamaydi. Topinglar. Qani aytolmasi to'lqin qay toping? Qani? Menga top bering shu aytolmasi to'lqinni chera. Sudning qarori mos, biz o'ra yozgan, men qayerdan bilaman? Ha. Aytolmasi bebe, aytolmasi qani beri? Aslini aytolib ketganmiz, yo'q. Mana shular har safar keladi ana, ko'rdingizlarmi xalq, ko'ringlar. Mana. Ha. MIBni ko'ryapsizlarmi? Ana shunday MIB bo'ladi, ana. Xalqni zarariga ishlaydigan odamlar bular. Pul uchun. Moshinlar minalla ana. Dodu bey, dod moshinlar minalla, ko'rdingizlarmi?